Neftchi 34.2 va 3-o'ringa joylashganligi haqida aytib o'tdim. Buxoroni ham o'yinlar soni ayni paytda 18 ta, klub o'tgan turda Olimpik bilan o'ynashi lozim edi. Bu uchrashuv 10-noyabr sanasiga qoldirildi. 19-chi turda ikkala klub ham qatnashmadi. Muxlislar ham bu jamoalarning o'yinini sog'indi. Sentyabr oyida FIFA kunlari va juda katta tanaffusdan keyin Superliga o'yinlari orqali Neftchi va Buxoro ishqibozlari o'z sevimli jamoalari o'yinidan endi bahramand bo'lishlari mumkin. Uzoq kutilgan o'yin desek bo'ladi. Oq libosda mehmonlar, sariq rangli libosda mezbonlar harakat qilishadi. Asker Najaf Ali boshchiligida hakamlar guruhi ishlashadi. Buxoroni jadvaldagi o'rni haqida ham aytib o'taman. Jamoa 4 ta g'alaba qayd etdi, 2 ta durang, 12 ta mag'lubiyat, 14 ochko bilan 12-chi pog'onada. Ular bilan Qizilqum bir xil ochko to'plagan. Turonda 12 ochko. Tayyorgarlik bilan Grantlardan ochko tortib olishni uddalayapti. Bugunchi, bugun ko'ramiz. Mana bu Buxoro hujumkor o'ynamoqda. Zarba. Akbar Turayev topning chizig'i ustidan ushlab oldi. Birinchi xavfli zarba Buxorodan. G'ulom Haydar G'ulomov yuqoridan ko'tardi. Zarba, hisob ochildi 1-0. Neftchi gol urdi. Qadri do'stlar, Nekabadzi raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Neftchi tezkor gol urdi deyishimiz ham mumkin. Ana qarang, G'ulom Haydar G'ulomov yuqoridan to'pni oshiryapti. Himoyachilar qaytarmoqda. Himoyachidan qaytgan to'pni Nekabadzi mana shu tarzda darvozaga joyladi. Bu vaziyatda Norxonov biroz to'pni uzoqlashtiraman deb to'pga harakat qildi, lekin tepib yubora olmadi. Mana shu joyda ham ulgurmagan ekan Norxonov, to'pni o'ziga to'g'rilagan ekan. Sherigini kutdi, yuqoridan ko'tardi. Himoyachi yaxshi o'ynadi. Yana Neftchi oldinga o'tyapti. Yaxshi hujum tashkil etildi. 2-0. Qoyil, yana Nekabadzi Jo'raboyevdan pas qabul qilib oldi. Ikkinchi raqam ko'tardi, 22-chi raqam urdi. Hisob 2-0. Mana bu hujumni boshlanish. To'p qaytarildi. Keyin Muhiddinovga Jo'raboyev to'pni qaytarib o'zi egallab oldi va yuqoridan ko'tardi. Ikkinchi raqam ko'tardi, 22-chi raqam to'pni boshi bilan darvozaga joyladi. Va tabloda ham 2 raqam paydo bo'ldi. İkinci rakamlar hamma tarafta ikkilar. Qudinovni biz bilamiz, zarbasi kuchli, nasafda bunday masofalardan ko'plab gollar urgan. Hozir chap oyog'ida tepib ko'rdi, darvozabon urib yubordi. Mirzoxt Qofurov. G'ulom Haydar G'ulomov juda zo'r pas berdi Umar Adhamzoda. Neftchi ajoyib kombinatsiya tashkil etdi, lekin so'nggi uzatma paytida darvozabongacha va hujumchilargacha to'p bormadi. Kimki o'ynayapti jamoa. Shuning uchun taxmin qilyapman. Sharof Muhiddinov zarba. Kuchli, ozgina noni. 22 metrlardan tepdi. Darvozabon hatto biroz oldinlab ketib, ulgurmasdan ortga shu joyda tashlandi. Aniq borganda qo'llari yetmas ekan. To'g'ridan to'g'ri zarba, juda noaniq. Ularni yuqori darajada amalga oshirish salohiyati bor, ko'rganmiz. Ko'tardi, ikkinchi qavatda kurash kechdi, zarba. To'p darvoza ustuni yonidan o'tib ketyapti. Chiqdi. Ofsaydda emasdi u. Turayev ofsaydga chiqib ketgandi, u qaytishga ham ulgurdi, xalaqit bermadi. Beshlikdagi to'pronlar ham degandir. Setyapti to'p bilan birga, lekin mana bu yarim himoyachining yorib kirishlari esa juda chiroyli bo'lyapti. Hozir uzatpasi ham zo'r bo'lgandi. Mirzoxt u tomondan kelgandi. Sharof Muhiddinov himoyalanayotganligiga e'tibor bering. To'p olgan futbolchi qarshisida himoyachilar guruhi paydo bo'lyapti. Hozir esa yaxshi. Shumazayevga to'p kelib tushdi. O'rtaga to'pni oshirdi. Nekabadzi aldamchi harakatlar, zarba. 3-0. Qoyil to'pni qabul qilib oldi. Mana bu aldamchi harakatlar, chap oyog'ida zarba va chiroyli gol. Mana shu bitta harakat bilan o'ziga o'yinladi-yu, chap oyog'ida zarba berdi. Darvozabon tashlanyapti, yeta olmayapti. Yib ketdimi yo'l-yo'lakay? Yo'q. Hamkasblarim
titrda 2-0 berishyapti va bu gol inobatga olinmadi deb menga ma'lumot berishyapti. O'sha paytda biz takroriy lavhani ko'rganda hakam jarayonni ko'rib chiqqan ekan. Men Toshkentda o'yinni sharhlab boryapman va bu yerda qadri do'stlar tushunmovchilikni o'zi yo'q. Shunchaki u yerda biz bilan bog'lanib, mana translyatsiya ustida ishlayotgan hamkasblarim o'sha takroriy lavhani taqdim etib, hakam bu yerda golni inobatga olmadi deb ma'lumot berishyapti. Va men albatta buni aniqlashtirib sizga xalaqit bergan o'yinchi ofsaydda turgandek ko'rindi, buni hozir aytaman. Bu arada esa hujumda Nefşe, lekin jamoa vaziyatni golga aylantira olgani yo'q. Hammasi joyida. Buxoroliklar to'pni o'yinga kiritishlari mumkin. Va iltimos yana bir marta qo'yib bering, o'sha xalaqit bergan futbolchi bo'lgan ofsaydda top yo'nal darvozabonni ko'rish abzorni to'sgan futbolchi bo'lgan. Hakam VAR bilan gaplashib, VAR'ni borib ko'rgan ham yo'q. Shunchaki biz golni nishonlayotgan futbolchini, keyin esa golni shunchaki takroriy lavhalarini ko'rib, o'sha paytda ha do'stlar, Turopov ofsaydni o'sha xalaqit bergan darvozabonga. Bu arada Stanislavovich yuqoridan ko'tardi raqib o'yinchisidan. Boy muxlislarni aytdim, u ham o'z ishini qilish kerak. Mana do'stlar, ofsaydda turgan futbolchi xalaqit bergan darvozabonga. Xalaqit bermaganda gol inobatga olinardi. Juda yosh porlagandi Ro'ziqul Berdiyev uni. Hozir Iminov zarba berdi, yaxshi kirib bordi. O'zi uchun hudud ham yaratdi, lekin zarbasi noaniq bo'ldi. Yoshlar o'zi bolalar ham Vladimir Nazarov ham endi olimpiya yoshida Nefshida u oldiroq. Hozir esa do'stlar penalti belgilanyapti. Nazarov Nefshi darvozaboni olimpiyada ham asos tarkibda. Hozir mana do'stlar qo'lga to'p tegdi, hakam ikkilanmasdan penalti belgiladi. Yana bir marta ko'rishimiz mumkin. E'tirozlar o'rinsiz nazarimda. Turopov hozir to'pni o'z qo'liga oldi. Necha bor penaltilardan foydalandi. Ubaydullayev maydonga tushishi bilan shunday bo'ldimi? Yo'q, Ubaydullayevga tegmagan bu yerda. Ha, endi qo'lga tekkan aniq u kadrda ko'rish qiyinroq bo'ldi-yu, lekin raqib o'yinchisi mana buni ustachi. Ana endi Luka Kukich qarshisida Turopov gol urib, hisobni 3-0ga yetkazyapti Nefchi. Bugungi o'yinda yirik hisobda g'alaba qozonmoqda. Darvozabonni boshqa tomonga chalg'itdi, o'zi esa darvozani markaziy qismiga to'pni tepib, hisobni 3-0 ko'rinishga keltirdi. Diyor Turopov. Birinchi penalti nima uchun belgilanganligini hamkasblarimiz yana ko'rsatishadi. Bu yerda yaqqol ko'rindi, bu yerda yaqqol ko'rindi. Qo'lga tekkanligi bu kadrda, mana bu vaziyatda esa darvozabonga hech qanday imkoniyat qoldirilmadi. Turopov markazga qarab tepdi. Darvozabonni yiqitganligini, bir tomonga otilganligini tepmasidan oldin ham ko'ra bildi. Keyin kuchli zarb bilan joyladi. Buxoro. Yaxshi yurish amalga oshirildi va gol bo'lib ketishi ham mumkin edi. Bu uzatma edi. Stanislavovich uzram so'radi sherigidan. Zarbaga aylanganda qaytaga darvozabon ham yaqin burchakni yopib markazdagi hujumchiga chalg'ib qolgan ekan. Suhbat bo'ldi o'zaro, o'rtadan joy oldi, to'p yuqoridan yetkazildi, himoyachi qaytardi, hujum esa davom etadi. G'ulom Haydar G'ulomov yana zarba, ozgina qoldi. Juda zo'r tepdi. Darvozabon ulgurarmidi yo'qmidi dargumon, chunki bu legioner darvozabon Luka Kukich bugun yaqqol goldan qutqarib qolganini ko'rmadim. Mana bu zarba zo'r edi. Ha, bu safar lekin to'p yo'nalishiga qarab gol cho'zgan ekan. Zafaliyev final qushtagini chaldi. O'zbekiston Superligasi 20-chi turida Nefshi Buxoroni kutib olib, yirik hisobda g'alaba qozondi. O'yinda mezbonlar 3-0 hisobida zafar quchdi. Ikki marta Georgiy Nikobadze gol urdi.